Bog'chani ro'yxatini berganmiz. Keyin bu yerda 32 ro'yxat bor. Eshitib, kambag'allik darajasi yuqori 266 ta, viloyat bo'yicha 266 ta, 31 ta Kosonsoyda. Hammasiga chiqadi. 10 ta, 20 ta ishchi guruh chiqadi, har bir sohani ko'radi. Bahoriston, Bog'ko'cha, Bog'i Baland, Bo'ston, Fayzobod, Hurriyat 1, Chak, Shirinbuloq, Yangiyo'l и Yangi O'zbekiston. Shu 31 ta mahallada ro'yxatga kirgan. 200 nechtani ichida. Shularga chiqadi. Hozir bugun kelishi mumkin Bog'ko'chaga, и qolganlarga ketma-ket boradi. Tushunarli, a? Shu savolnoma bo'yicha hamma narsani tayyorlaysizlar. Bu прямой nimaga? Vazirlikka и prezidentga hisobot kiritiladi.